Frigomatic 340 Full 2026 ixchamlik va qulaylikni o'ziga jam qilgan kundalik savdo uchun ideal muvozanatni yaratadi. 12 dan 24 litrgacha bo'lgan qalin qozon bunkerlar og'ir po'lat ramali korpus bilan birlashib, mutlaqo ovozsiz ishlashni ta'minlaydi. 43 santimetrlik mustahkam shnayklar sifatli xom ashyo asosida ishlab chiqarilgan, uzluksiz ish uchun tayyor. Soatiga 40 litr barqaror ishlab chiqarish quvvati kafe va savdo nuqtalari uchun optimal hajm. 5 qatorli qalin mis radiatorli sovutish tizimi, 220 volt frizerlar orasida kamyob yechim, 2.25 HP Embraco kompressori, Schneider elektronikasi, Danfoss tizimi va 1.5 kilovat kuchaytirilgan motor. Frigomatic har doim tez, har doim a'lo.